Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Dekabr yanvar oyida Umra ziyorati narxlarini gilamli ofisga kirib, gilamli joydan bizga yetkazib bergan, shart-sharoitlarni ham bilib bergan deganlarga Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar temir yo'l vokzalining yonidagi Centrum Holiday'da gilamli bosh ofisi axborot markaziga yetib kelganmiz do'stlar. Inshaalloh ichkariga kiramiz, ishchi xodimlardan, ya'ni Ulug'bek akamizdan to'liq ma'lumotini olamiz. Ichkariga yuravering. Xo'p, do'stlar qaranglar. Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga mana shu joyga kirib, ota-onasi, undan tashqari oila a'zolari bilan umra ziyoratiga to'liq qilib ketish nasib qilsin. Gilamli ofisda biz aytib o'tgandek, Marg'ilondan Xudo xolasa Ulug'bek aka, assalomu alaykum. Charchamasdan suyimsiz, rahmat. Xo'p, Ulug'bek aka, men hozir aytdim, Marg'ilonda gilamli ofisdan gilamli narx-navolarni primoy aytamiz dedim. Aka, videoni boshida bitta narsani iltimos qilaman. Faqat bor narsani gaplashaylik. Borini bor deng, yo'g'ini yo'q deng. Hamma narsangizni ro'y-rost boricha ayting. Ko'pirtirmang. Ataylar biz eshikdan kirib kelyapmizki, ko'pchiligi ishonchli bo'lsin, manfaatli. Chunki sizni oldingizga odam kiradigan bo'lsa, shu eshikdan kirib oldingizga keladi. O'shuning uchun o'sha odamlarga ham nima desangiz, videoda ham o'shani ayting. Ertaga oldingizga kelganda videoda boshqa gap gapirding, oldinga kelsam boshqa gap bo'lyapti-yu deyishmasin. Aka, do'stlar, bo'lmasa videoda oxirigacha kuzatib, bizni qo'llab-quvvatlab, bir dona like tugmasini hozir podpisatsiya bo'lib qo'ying. Sizga umra narxlari, shart-sharoitlarini, gilamli ofisdan to'liq ma'lumotlarni qilib berib turamiz. Xo'p, Ulug'bek aka, birinchi bo'lib so'raydigan narsam, u joyga borilgandan keyin necha kunlik umra paket, necha kilo bagaj, undan tashqari Madina-i Munavvarada necha kun, Makka-i Mukarramada necha kun bo'lishadi? Xo'p, 14 kunlik bo'ladi, standart paketimiz bo'ladi. Madina Munavvarada 3 kun bo'linadi, Makka Mukarramada 14 kun bo'linadi. 11 kun bo'linadi. 11 kun bo'linadi. Gastitsani uzoqligi qanaqa masofada turishadi? Uzoqligi daqiqa bilan oldida joylashgan Andaras mehmonxonasi bo'ladi. 300 metr oraliqda chiqadi, 300-400 metr oraliqda chiqadi. Makka Mukarramada Ro'zigarda mehmonxonasi 1,5-2 kilometr orasida joylashgan bo'ladi. Piyoda kirib chiqamansa 10 daqiqalik yo'l, avtobusda bo'lsa 5 daqiqalik yo'l bo'ladi. 5 daqiqalik yo'l. Keyin aka, yana bitta zo'r narsa, mana hozir misol biz Farg'onada o'tirib, Farg'onada Marg'ilonda gilamli ofisda o'tiribmiz. Siz bilan gaplashganimizda aytdingizki, 6 ta viloyatdan reys bor. Men faqat vodiy emas, yo Farg'ona, yo Namangan, yo Andijon emas. Agar vodiydan bo'lsa, o'zini viloyatidan qilib beramiz. Agar Toshkentdan bo'lsa, Toshkent xalqaro aeroportdan, Vohadan bo'ladigan bo'lsa, ikkita shahrimizdan ham reys qo'yganmiz dedingiz. Primoymi, пересадкалimi? Primoy bo'ladi. Ham Madina yo'nalishi bo'yicha, ham Jiddiy yo'nalishi bo'yicha primoy reyslarimiz. Hozir aka viloyatlardan bitta sanab bering, ishonch hosil qilishsa, aka qaysi viloyatdan? Xo'p, litsenziyamiz asosi bo'yicha ishlaydigani Termizda bor, Samarqand bor, Toshkent bor, keyin Vodiy bo'yicha Farg'ona viloyatida, keyin Namangan, Andijonda primoy reyslarimiz bor. Ya'ni Andijon, Namangan, Farg'ona, Toshkent, Termiz, Samarqand. 6 ta viloyat. Gap yo'q. Hammasi bordi keldi primoy aka, reys пересадка bo'lmaydi. Hammasi bordi keldi primoy, bordi keldi olinadi faqat bizda. Keyin aka, hozir siz aytayotgan narx-navoz qanaqa hozir? Xo'p, narx-navozi standart paketlarimizniki yil oxirigacha $1050 dan. Standart paketlarimiz, ekonom paketlar bilan adashtirib berishmasin. Hozir mana shuni so'ramoqchi edim, do'stlar, juda ko'p odam nima desa bo'ladi, $850 dan, $970 dan ulgurib olinglar, voy dod, bola chaqangizni olib keling, birga keting, reklama bo'lyapti. Paket qanaqaligini so'rab olinglar, iltimos sizlardan. Agar paketingiz ekonom paket bo'ladigan bo'lsa, jicha shart-sharoitida o'zgarish bo'ladi. Agar standart paket bo'ladigan bo'lsa, o'sha videoda aytilgan narsalar standartmi, ekonommi, qaysi paketni reklama qilayotganini birinchi bo'lib so'rab oling. Xo'p, aka qarang, standart paket bo'ladi deyapsiz. Standart 14 kunlik paketning ichiga nimalar kiradi? Xo'p, standart 14 kun paketimiz ichida 11 dan oshiq ziyoratlarimiz, qo'shimcha sayohatimiz, Qizil dengiz sayohatlari kiritiladi. Madinalarda 2 mahal obed, kechki ovqat beriladi. Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari bo'ladi. Xo'p, paket ichida yana doktor xizmatlari ham kiritilgan bo'ladi. Keyin aravacha xizmatlarimiz ham kiritilgan ichida bo'ladi. Lekin pastda aravacha yuradigan odamlar bo'ladi, yosh katta 24 pastda yuradigan. Metdan o'zlari bilan olishni tavsiya qilamiz. Nimaga desa, ochiq kutib olishmaydi, keyin bagaj kilosiga urmaydi. Bagaj kilosini so'radingiz, 20 kilo bagajimiz, 5 kilo ruchnoyimiz bo'ladi. Aravachani ham bemalol ular olib borib, birga olib kelishlari mumkin bo'ladi. Aravachaga bagaj hisoblanmaydi? Yo'q, bagaj hisoblanmaydi.
Firma tomonidan beriladigan narsalarmi aka bular? Xo'p, firma tomonidan beriladigan kamza, so'mka, bejga beriladi. Qaytib kelishlarga 5 litr zamzam suvi sovg'a qilinadi. Biz o'zimizdan ketadigan hojilarimizga bu yostiqcha bo'yinbog' sovg'a qilinadi. Bu ya'ni samolyotda taqib uxlab ketishga qulaylik bo'lish uchun. Yosh bolali oila bo'ladigan bo'lsa, yosh bolalarni ham to'lov cho'ttalari bilan bir xilmi yoki jicha-picha arzonroq bo'ladimi? Yo'q, yosh bolalarga 2 yoshgacha faqat vizasining puli bo'ladi. 2 yoshdan 5 yoshgacha bilet vizasining puli bo'ladi. 5 yoshdan yuqorida yosh ko'tar bilan bir xil bo'ladi. Yosh ko'talar bilan bir xil bo'ladi. Hozir 1050 dollardan deyilayotganda o'sha 6 ta viloyatda hammasidan reys bormi aka? Xo'p, asosiy Samarqand Termizimizdan bu yil reyslarimiz to'lib qoldi. Yanvar oyiga murojaat qilishlari mumkin. Toshkentdan, keyin Vodiydan reyslarimiz bor. Toshkent Vodiydan bor. reyslarimiz. Gap yo'q, zo'r. Endi aka qarang, mana biz hozir gilamli ofisda o'tiribmiz deyapmiz, chunki baribir bitta oiladan ko'proq bo'ladigan bo'lsa, masalan 5 kishi, 6 kishi ketiladigan bo'lsa, ma'lum bir miqdorda bonus qilib beriladi. Men bormi shunaqa? Bor, oilaviy ketayotganlarga chegirma qilib beramiz. Bonus sifatida pullardan chegirma qilib beramiz. Bemalol aloqaga chiqishsa, murojaat qilgan bo'lsa, 4 kishi biz 5 kishi oila bo'lish shart emas. Masalan, o'rtoqlar bo'lishi mumkin, yig'ilishi mahalladoshlar ketishayotgan bo'lishi mumkin, sinfdoshlar ketayotgan bo'lishi mumkin. Ularga ham bonus sifatida chegirma qilib beriladi. Qandoshroq bo'lishi mumkin. Aka, hali olib yuradigan 50 yoshlar qanaqa insonlar? Endi baribir 50 yoshini bir malakasi bo'lsa yoki bilim kuchli bo'ladigan bo'lsa, bu 50 ta odam umrasi, undan tashqari aqda yurishi, borilgandan keyin ziyoratlar bor, sayohatlar bor, shu joylarga borilganda betlar qanaqa joylar baribir tushuntirib berish kerak-ku. 50 yoshlar qanaqa aka tajribalar? Xo'p, 50 yoshlarimiz kamida 2 yildan 5 yilgacha tajribasiga ega, malakali 50 yoshlarimiz bo'ladi. O'zimizda ishlayotgan 50 yoshlarimiz. Undan tashqari har regular reyslarimiz bor. Malakali diniy qo'mitadan ajratilgan 50 yoshlar ham billa borib, billa kelishadi. Deyarli har bitta reysimizda 50 yoshli billa borib, billa keladi. Undan tashqari erta kutib olib, 50 yoshlarimiz 14 kun davomida umralarini, ziyoratlarini, sayohatlarini qildirib, 14 kun davomida billa yurishadi. Sayohatlar aka qancha Madina Makka bo'ylab? Xo'p, Madina Munavvara Makka mukarram bo'ylab ziyoratlarimiz 11 dan oshiq ziyoratlarimiz bo'ladi. Xo'p, sayohatlarimiz Qizil dengiz sayohati, Sulaymon Rojiyev masjidlarida kechki ovqat pikniki, Madina Munavvara xurmo bog'ida oshlar tashkillashtirib beriladi. Xo'p, yana ko'pchilik so'raydi, Qur'on zavodi. Qur'on zavodida haftada 3 kun dam kuni bo'ladi, 4 kun ish kuni bo'ladi. Agar ish kuniga to'g'ri kelsa 100% olib kirib chiqaramiz, dam kuni bo'lsa olib kirib chiqarmaymiz. Oshxona aytish kerak. Zo'r. To'lovni qanaqa qilib qilishlari kerak? Xo'p, to'lovlarini ofisga kelib to'lov qilsa ham kassamiz bor. Bemalol to'lov qilib cheklarni yozib ketishlari mumkin. Qo'shni viloyatdan yoki Tojikiston, Qirg'izistondan ko'rib turganlar bo'ladigan bo'lsa, narxlari ular uchun ham bir xil bo'ladi. Telegram, WhatsAppda bor. Telegram, WhatsApp orqali pasportlarni rasmiy olib tashlab berishsa, shartnoma bo'ladi. Shartnoma tuzib beramiz. Shartnoma bo'yicha to'liq summasini bank orqali to'lov qilishlari mumkin. Bank orqali to'lov qilganda ham Centrum Holdesdan umra ziyorat ketayotgan uchun deb chek chiqaradi kvitansiya, xudo xolasa. Gap yo'q. O'zlariga qolagan qulay kartadan olsa, kartadan, shotdan shotga bank orqali o'zlariga qanaqa qulay bo'lsa, to'lovlarni amalga oshishlari mumkin. Zo'r. Ya'ni chekda firmaning nomi обязательно bo'ladi. Zo'r. Gap yo'q. Xudo xolasa do'stlar, Glamni ofisdan Glamni narx-navolarni bilib beringlar deganlarga spesial video qildik. Yana bir bor qaytarib o'taman, kelib o'zim ko'rib, gaplashib, ishonch hosil qilib, ota-onam o'zimga yoki oila a'zolarimga to'lov qilmoqchiman desalaring, bu tomonda mana do'stlar to'lov qilish uchun kassalari tayyor turibdi. Bu tomonda sizga ma'lumot berishadi, ishchi xodimlar ishlab turishibdi. Yana bir qator do'stlar tushuntirib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, temir yo'l bankasining yonidagi Centrum Holdesda Glamni ofisdan Glamni narx-navolar bo'lyapti. Video pastdagi nomerga aloqaga chiqsalaring, Telegram, WhatsApp orqali lokatsiya ham tashlab berishaveradi. Kelib o'zlaring bemalol ko'rib gaplashaverasizlar. Biz ham sizga to'liq ma'lumot berdik degan umiddamiz. Like bosishingiz chiqmasin. Kommentariyaga omadli yozib qo'ysangiz, qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling.